alaykum, yaxşı mısınız? Assalamu alaykum, xush kelibsiz. Reklamangizni ko'rib keluvdik. Ozdirarmi shu ekansizlar-ku? O'sha reklamadagi chiroyli qiz bor-ku, o'shinaqa qilib qo'ying, opa, ana tashlab ketgan yigitim bir afslanib ketsin. Qaranglar, biz tabiiy yo'llar bilan ozdiramiz. Hech qanaqa dori-darmonsiz, kokteyllarsiz, 100% ozasizlar, sunnatga amal qilgan holda. Bo'lmagan gap. Boshladikmi? Mümkün mas. Koyun. Hakuna matata. Kurtulmayacağım herhalde. Ne kare? Ozmoqchi misiz o'zi? Ozasiz, tushundingizmi? Hakuna matata. Qatiyatli bo'ling. Bo'ldi, ozmayman. Qaytim fikrimdan. Buni hozir bo'lmaydi. Nima bo'lmasa ekan? Siz bilan kelgan o'rtog'ingizni ko'rdingizmi? Ko'rganim yo'q. Ko'rasizmi? Mana o'rtog'im, rezultat qani? Hozir chaqirganman, hozir. O'rtog'im!